Bana bu ko'rib turgan güzel soyimiz Shohimardon soy, yoki oq soy. Mana şu soy hozir sharqirab oqib turibdi, juda ham güzel manzara. Lekin 1998-yilda ko'pchilik eslasa kerak, Shohimardonda sel kelishi oqibatida 1000dan oshiq inson halok bo'lgan. Mana şu soyda, aynı mana şu joyda sodir bo'lgan ekan. Aytishlariga qaraganda yuqoridan suv yoki gaz bilan bog'liq bo'lgan turba o'tgan ve soyda yo'lida uchragan daraxtlarni olib kelgan natijasida mana shu yerga tiqilib qolgan ve natijada suv dimlanishi hosil bo'lgan ekan. O'sha dimlanish hosil bo'lgandan keyin to'plangan suv keyinchalik bosim ortishi natijasida quyi qismga oqib ketgan. Natijada yo'l bo'yidagi barcha xonadonlarni suv bosib 1000dan oshiq odam halok bo'lgan ekan mana shu joyda. Shu nuqtai nazardan mana hozir bu yerda turmalar olib tashlangan, xavfsizlik nuqtai olib tashlangan bo'lsa kerak. Mana shu joy o'sha hodisani sodir bo'lishiga sabab bo'lgan joy hisoblanadi va alohida e'tiborga molik jihatlari bu tog'ni mahobati, salobatini shu yerda his qilasizki, million yillardan beri bu tog'ni mana shu shaklga kelganligi, mana shu manzarani shu holatdaligi inson o'zini ne kadar ojiz ve bir küçük bir mavjudot ekanligini his qilishga imkon beradi. Bu yerda suv o'sha tog'dan muzlan erishi hisobiga oqib ketayotgan suvini pastga oqib ketayotganini ko'ryapmiz va bu yerda buloq bor ekan. Hozir suvdan ham tatib ko'ramiz. Mana bu buloq suvi juda ham tiniq, mana ko'rib turibsizlar. Tubi shunday ko'rinadi. Mana shu buloq suvini ichsa bo'ladigan shobaxsh yaxshi buloq suvi deb aytishdi. Biz ham mana tatib ko'ramiz. Haqiqatda juda ham shirin suv ekan. Muzdekkina. Bizni kuzatishda davom etsang va yaxshi chiroyli kadrlarni sizga taqdim qilishda biz ham davom etamiz. Salomat bo'ling.